Assalomu alaykum, aka ukalar, yaxshimisizlar? Sizlarga yana bir navbatdagi inshootimizni taqdim etamiz. Sotili navesimiz 14,5 metrga 52 metr joyga qurilgan bu yangi inshootimizni sizlarga taqdim etamiz. Kontrmetrov bilan bo'lgan, hozirda ishlar bo'lyapti. Bu tomonga ham hozir inshoot tushadi. Ko'rishganingizdek, oxirgi jarayonlar bo'lyapti, mana краска sepilyapti. Bu binomizni o'tgan yili qilib berganmiz, mana ko'rishinglar mumkin, akalar. Konteyner profilidan baquvvat, mustahkam, sifatli qilib qilib berilgan. Bolalar u yoqda заготовка ishlarini davom ettirishyapti. Ko'rib, o'zinglar baho berishinglar mumkin ishimizga. Ustunlari tikkalandi, sarroblar, xolalar qo'yildi. Firmalar mana краска lanyapti. Xudo xohlasa, ertaga ko'tarishlari olib boriladi. Bu binomiz navbatdagi nari binolarimiz bor. Bu tomoniga парник qurib berganmiz konteyner bilan. Ko'rishinglar mumkin. Bepoyon joylar, juda katta. Namangan viloyati Mingbuloq tumani Jamashu degan shaharga qurib beryapmiz buni. Ko'rishinglar mumkin. 14,5 metrli firmalar, краска lash ishlari olib borilyapti. Kimda nima xizmat bo'lsa, ekranda ko'rib turgan telefon raqamlariga telefon qilaverasizlar.